Tirnog'ingiz sinyapti, sochlaringiz to'kilyapti, ba'zan belingiz og'rib ham tez charchab qolyapsizmi? Unda tanangiz sizga signal beryapti. Organizmga kalsiy faqat bolalikda emas, balki har kuni kerak. Tishlar, suyaklar, asab tizimi, yurak urishi, barchasi unga bog'liq. Man shunda tushundim: salomatlik tasodif emas, bu ongli tanlov. Tanamga tabiiy manbadan kalsiy berib borish uchun oddiy suvimga Faberlic Коралловый kalsiyni qo'shib ichishga qaror qildim. Agar san o'zingizni quvvatli his qilishni, suyaklaringizni himoya qilishni, yuragingizni qo'llab-quvvatlashni, organizmingizda muvozanatni saqlashni istasangiz, Коралловый kalsiy aynan siz uchun. Ushbu mahsulotni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, kommentda "menga" so'zini qoldiring. Sog'lig'ingiz uchun kichik va muhim qadamlar tashlang. Tirnog'ingiz sinyapti, sochlaringiz to'kilyapti, ba'zan belingiz og'rib ham tez charchab qolyapsizmi? Unda tanangiz sizga signal beryapti. Organizmga kalsiy faqat bolalikda emas, balki har kuni kerak. Tishlar, suyaklar, asab tizimi, yurak urishi, barchasi unga bog'liq. Man shunda tushundim: salomatlik tasodif emas, bu ongli tanlov. Tanamga tabiiy manbadan kalsiy berib borish uchun oddiy suvimga Faberlic Коралловый kalsiyni qo'shib ichishga qaror qildim. Agar san o'zingizni quvvatli his qilishni, suyaklaringizni himoya qilishni, yuragingizni qo'llab-quvvatlashni, organizmingizda muvozanatni saqlashni istasangiz, Коралловый kalsiy aynan siz uchun. Ushbu mahsulotni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, kommentda "menga" so'zini qoldiring. Sog'lig'ingiz uchun kichik va muhim qadamlar tashlang.